Nurshoda Sattorova, 6 yoshga to'lib murabbiylar, Respublika sport ustasi Shahnoza Hamroqulova va Fide ustasi Sohib Jo'rayevlar rahbarligida 2-yil shaxmat sirlarini o'rganmoqda. Allaqachon bir qancha respublika tanlovlarida qatnashib, ko'zga ko'ringan o'rinlarni egallagan. Kuni kecha shaxmat bo'yicha musobaqalarda Nurshoda kabi sportchi qizlar va o'g'il bolalar ishtirok etdi. O'zbekiston Respublikasining atoqli shaxmatchisi Shahobiddin Hamroqulovning tavallud kuni munosabati bilan Samarqand shahridagi yosh shaxmatchilar tomonidan tashkil etilgan maktabda esda qolarli musobaqalar tashkil etildi. Musobaqaning ochilish marosimida xalqaro toifadagi hakam Abduvahob Vohidov ishtirok etdi va so'zga chiqdi. Musobaqaning tashabbuskori va tashkilotchisi sport ustasining qizi Shahnoza Hamroqulova bo'ldi. Ishtirokchilar sport ustasi O'zbekiston Respublikasining atoqli shaxmatchisi Shahobiddin Hamroqulov haqida gapirib, musobaqa ishtirokchilariga muvaffaqiyatlar tiladi. Hamroqulov Shahob Hajiyevich 1952-yil tug'ilgan. Bu kishining 70 yilligi yubileyga bag'ishlangan musobaqa o'tkazyapmiz. Bu kishi O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan ustoz, sportchi ham bo'lganlar, ko'p musobaqalarga o'zlari ham vaqtida qatnashganlar, sudzalik qilganlar, chet ellarda juda o'zlari ham borganlar, shogirdlar bilan ham borganlar. Shu chet elda borganlarda O'zbekiston juda yaxshi o'ynagan. Osiyo chempionlari, mana jahon chempionlari, grossmeysterlar yetishib chiqqanlar. Bu kishini paytida juda ko'p shogirdlar chiqargan. O'zlarini klublarini hatto tashkil qilganlar bu kishi. Mahallalarni mana shu chempion qilish, kollej litseylarga ham hatto o'z hissalarini qo'shganlar. Ta'kidlash joizki, Shahobiddin Hamroqulov shaxmat maktabining yuzlab o'quvchilari sportning yuksak pog'onasiga ko'tarilgan bo'lib, ular orasida 3 nafar grossmeysterlar yetishib chiqib, O'zbekistonni jahonga mashhur qilgan. Yoshlar o'rtasida mustaqilligimizning dastlabki mana 98-yil Ibrohim Hamroqulov Samarqanddan yoshlar o'rtasida jahon chempion bo'lgan. O'sha paytdan bilamizki, kompyuter hali unaqa rivojlanmagan. Bunga qaramasdan bu kishi jahon chempioni qilgan. Jahon chempioni qilish o'sha paytda juda og'ir edi. Boshqa sport turlariga hali beri yo'q edi. Lekin mana shu narsani qilib butun O'zbekiston yoshlariga motivatsiya, ruhlantirgan. O'yin juda qiziqarli o'tdi. Yakunda eng yaxshi o'yinchilar aniqlandi. Murabbiylar Manucher Vohidov, Sohib Jo'rayev va Shahnoza Hamroqulovalar har bir sportchining ko'rsatkichlariga alohida e'tibor qaratib, yakunda g'oliblarni aniqladi. Shunday qilib, Samarqand viloyati tumanlaridan 40 dan ortiq shaxmatchi o'rtasida Sohib Jo'rayev, Firdavs Shodmonov, Guldona Karimova, Farida Umurova, Nigina Ahmedova g'oliblikni qo'lga kiritdi. Musobaqaning yakuniy qismida murabbiy va o'qituvchi Orif Raufov so'zga chiqdi va g'oliblarga esdalik sovg'alarini topshirdi.